Bizning kompaniyada hamma narsa shunday yo'lga qo'yilganki, hatto yangi kelgan hamkor ishonch bilan boshlashga. Siz tanlang shunday oqimniki, sizga vaqt va mablag' ma'qul bo'lsin. Sizning pulingiz darrov tizimda ishlay boshlaydi. Siz o'zingizni akkauntingizda ko'rasiz. Hammasi shaffof va tushunarli. Bu nima beradi? Tizim ruxsat beradi sizga eng kichik biriktirmadan, вложения dan boshlashga. Asta-sekin mablag'ni ko'paytirishni xavf xatarsiz, oson strategiya bilan. Doimiy foyda olish. Siz xohlasangiz o'z ehtiyojingizga ishlatasiz yoki qayta biriktirmaga ishlatasiz. Buning uchun sizga nima kerak? Telefon, internet va xohish bo'lishi kerak. Telegramga o'ting. Ссылка mani profilimda lotin harflari bilan yozilgan. Men bilan bog'laning.